Toshkent shahri 2025-yil 4-yoshlar Osiyo va 5-para Osiyo o'yinlariga mezbonlik qiladi. Shu bois davlatimiz rahbari tashabbusi bilan yangi Olimpiya shaharchasi qad rostlamoqda. Ayni paytda yirik va zamonaviy sport inshootlari o'rin oladigan shaharcha maydonida katta hajmdagi qurilish ishlari jadal davom etmoqda. Jahon miqyosidagi katta tadbirlar va nufuzli musobaqalar xalqaro arenalarda o'zining mavjud imkoniyat va salohiyatini ko'rsatayotgan O'zbekiston nafaqat mehmon balki mezbon sifatida ham allaqachon dunyo e'tiborini o'ziga qaratdi. Galdagisi tarixiy voqelik, Toshkent 2025 yoshlar o'rtasidagi Osiyo va Paraosiyo o'yinlari. Nufuzi baland 45 ga yaqin mamlakatni o'zida jamlaydigan yoshlar qitaviy olimpiadasi bu. Tabiiyki tayyorgarlik ham shunga yarasha. Zero bu o'zbek sporti uchun yangi sahifa. Mamlakatning bunyodkorlik qudrati, salohiyatini ko'z-ko'z qiladigan katta tadbir. Ko'rib turganingiz Toshkent 2025 yoshlar Osiyo o'yinlari uchun qurilayotgan Olimpiya shaharchasining maketi va loyiha bevosita davlatimiz rahbarining takliflari asosida ishlab chiqilgan. Shaharcha 100 gektar maydonda joylashgan va bu yerda 10 ming o'rinli futbol va yengil atletika stadioni hamda 6 ta yopiq va 13 ta ochiq inshootlar barpo etilyapti. Bundan ro'parosa 1 yil oldin muhtaram prezidentimiz tomonidan ushbu Olimpiya shaharchasi qurilishiga tamal toshi qo'yilgan edi va bugunga kelib qurilish ishlari juda ham jadal olib borilyapti. Bu yerda asosiy quruvchilar albatta Xitoydan jalb qilingan yirik tajribaga ega kompaniya, lekin biz ularni qurilishda, loyihalashtirishda, qolaversa ularni jihozlashda albatta qaysi davlatda ushbu sport turi rivojlangan va qaysi davlatda o'sha ishlab chiqaruvchilar mavjud bo'lsa, muntazam ravishda maslahatlashamiz. Ta'kidlanganidek, davlatimiz rahbari bu loyiha bilan bir necha bor tanishib, uni takomillashtirish bo'yicha ko'rsatmalar berdi. Tavsiyalar Xitoyning sohadagi mega qurilishlari bilan nom qozongan CAMS Engineering kompaniyasi bilan ishlab chiqilgan loyihada o'z aksini topdi. Hozirda binolarga beton yotqizish jarayoni yakunlangan va tom qismining metal konstruksiya ishlari olib borilyapti. Ushbu shaharchani loyihalashda biz eng ilg'or va so'nggi arxitektura va texnologiyalardan foydalandik. Obyekt konsepsiyasida nafaqat sportchilarning ehtiyojlarini hisobga oldik, balki kelgusida poytaxt aholisi uchun dam olish zonasi sifatida ishlashini ham hisobga oldik. Maqsadimiz kelajakda shahar infratuzilmasini yanada boyitishga hissa qo'shish. Olimpiya shaharchasida zamonaviy velodrom, suv sporti saroyi, jamoaviy va yakkakurash turlari uchun bittadan arena, yana chim ustida xokkey, sohil voleyboli, basketbol, futzal maydonlari ham qad rostlaydi. Ushbu loyiha taqdimotini hurmatli prezidentimiz Osiyo o'yinlaridan keyin bo'lib o'tadigan Paraosiyo o'yinlari uchun ham imkoniyat cheklangan nogiron insonlarga barcha sharoitlarda xalqaro talab darajasida moslashtirish bu topshiriqlar berib o'tdilar. Yaqinda biz Hanjoda bo'lib o'tgan Paraosiyo o'yinlarida qatnashdik. U yerda imkoniyat cheklangan nogiron insonlar yaratilgan barcha sharoitlar bilan tanishib chiqdik. Hozir o'zimizda barpo etilib turgan Olimpiya shaharchasida ham xalqaro talablariga mos keladigan barcha sharoitlar nazarda tutilgan. Qayd etish joiz, 2025-yilning boshida yakunlanishi kutilayotgan mazkur loyiha yangi O'zbekistonning imkoniyatlarini nafaqat Osiyo, balki butun dunyoga ham ko'rsatib beradi.